Bitte formatta yozilgan matnlarni biz qanaqa shrift yozilganini bilmaymiz, to'g'rimi? Top kontrol C kontrol V mana bu deb to'g'ri. Endi mana K bor. Bu boshqa chiroyli chiqdimi? Ana endi qaraydi. Buni shrift o'zgartirishaman. O'zining nomini qo'yasan. Bizning bo'limlar, to'g'rimi? Bu dastur interfeysi bo'limlari bo'ladigan bo'lsa, o'shani belgilab turamiz-da mana bu kabi, qarang. Qarang, hammasini olaman, hammasini belgilayman. Ctrl X ni bosaman. Men hozir ko'rganlar, har bittasining o'rtasida qanchadir nima qolyapti. Dizaynni ko'rishdan. Tushundingizmi? Mana bu kabi chetga qo'yib qo'yadi. Agarda uni biz boshqa joyga qo'ymoqchi bo'lsak, mana bu olib qo'yibdi u. Nima problem uchun sizga ma'lumot berib turasiz. Mana xato bormi, yo'qmi shuni qidirib topish, qayerda siz, qanaqa dizayn esa o'zlaringizda. Bittasini belgilab qo'yganimizni nima qiladi, almashtiradi. Zaminingiz esa qayerda tibbiy